Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Yaxshimisizlar, sog'ligingiz yaxshimi? Sizlar bilan salkam 3 kun ko'rishmadik, do'stlar. 3 kun ichida hammanglar kommentariyalarda o'qib chiqdim, do'stlar. Post ham yaratib qo'ydim, do'stlar. Keyingi videomiz qanaqa bo'lishi haqida postlar bo'limiga o'tib postlarimizni ko'rib olinglar, do'stlar. От души hammanglarga rahmat, do'stlar. 43 ta подписчик imiz bo'ldi. Hammanglar tabriklayman, do'stlar. O'zim hozir ichimdan rosa xursand bo'lyapman, do'stlar. Hammaga rahmat. Shu aytganda sizlardan поддержка, bizdan mehnat, do'stlar. Hozirgi videomiz ham challenge video bo'ladi. Va videoga kirganda sizlarga ko'rsataman hozir, do'stlar. Va botlarni 32 ta qilaman, do'stlar. Вообще это o'zim вообще hayajonda. Bunaqa challenge qilmaganman, o'shaninglar. Bunaqa challenge qilmaganman. Hozir. Keyin, do'stlar, Telegram kanal ochaman, do'stlar. Qaranglar, do'stlar. Masalan, sizni mana bu yerdagi point deb qo'yadi, mana shu point. Mana shuningiz agar akkaunt savdo qilmoqchiman, do'stlar. Hammada akkaunt savdo, masalan, PUBG'da bor, DLS'da bor, eFootball, PES, o'sha hammasida akkaunt savdo bor, lekin Counter'da akkaunt savdo yo'q. Nimaga Counter'da eshik qisqanmi deb turib, o'ylab, men shunaqa akkaunt savdo qilmoqchiman, do'stlar. Agar qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, like bosib, obuna qilib qo'yinglar, do'stlar. Nima o'ynamadim voy. Uzr, do'stlar. Hozir hammasi to'g'ri bo'ldi. Nega? Qani, do'stlar, pasheta. Test qilamiz. Tundra qilaylik. Tundrada cho'tki bo'ladi, do'stlar, chunki tundra ikkita qasr, это bundan bo'lamiz, do'stlar. Avto olamiz, do'stlar, qochamiz tepaga. Sizlar haligina chiqargan kresalar tushunchadi. Mana sen hozir kresalarga joy o'rgataman. Mana, do'stlar. Mana. Mana. Tep olamiz, do'stlar. Mana qarang. Endi shartlari bor bu challenge'da. Hozir bu yerda 32 ta 33 ta men bilan 32 ta bot bor, do'stlar. Ko'zim yumaman, o'tkazaman, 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 bitta botni tanlayman. O'sha botni o'ldirmagunimcha, do'stlar, video davom etaveradi, u botni topib o'ldirishim kerak, do'stlar. Hozir boshlaymiz, do'stlar. Bunday qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz. Mana. Alligator 29 da turibdi, alligatorni topdim, do'stlar. Alligatorni topamiz, do'stlar. Buni birinchi Wolf ekan, do'stlar. Bu topish kerak alligatorni. O, ketayotgancha. Oh, oh, bitta do'stlar, ko'rasizlar, alligator qochayotgan joyda urib qo'ydik, do'stlar. Вообще это. Вообще yana bitta qilamiz. Alligator hozir o'ldi, bo'ldi. Alligator qilamiz, nima qilamiz, bo'ldi. Skull, skull, skull degan, skull degani tushdi. Spider, to'xtanglar, do'stlar. Вообще это u, вообще это u automatic firing. Ha, automatic firing o'zi nimaga ishlatilishini bilasizlar, do'stlar. Nimaga ishlatilgan, nima yoqib qo'yganim uchun. Sizlarga, do'stlar, o'sha ko'rasan, o'sha bitta, bitta, bittada top, ikkita topyapman, ko'rasizlar, do'stlar. Qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz, bo'ldi mana. Eagle, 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 oho, bu botni qaranglar, do'stlar, voy, da, didi, bir boshdan Eagle top otib chiqamiz. Rock ekansizmi? Leopard. Leopard ekan bu, do'stlar. Eagle, Eagle ham o'ldirdik, do'stlar. Yana almashtiramiz, do'stlar. Bunday qilamiz, bunday qilamiz, mana. Spider. Spider. Spiderni adashmasam o'ldirdim, do'stlar. Yana bu yerdan bunday qilamiz, mana. Havok, Havok deb yozib qo'yamiz. Lion o'ldirdik, do'stlar. Gunner. Rip, Rip o'lganmida, do'stlar. Ma'nosi agar Ripni ma'nosini biladiganlar bo'lsa, kommentariya yozib qolinglar, do'stlar. Mana do'stlar, ko'rdinglar, mana it, dog. Shunaqa ham nik bo'ladimi? Уже bittada ikkita ketdi. Hozir bitta shunday cho'tki narsa qilaman, keshamlar hozir. Bitta tushaman. Qarab turlar, do'stlar, bitta menga tushaman. Huy, huy. Yo'q, yo'q, yo'q. Chiq, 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 chiq. Vo. Vo, kallam ishlagan, qaranglar, do'stlar. Vo, kallam ishlagan, qaranglar. Kallam ishlagan, qaranglar. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Do'stlar, bu nima bu? Fransiyada yo'qol. Havikni ham o'ldirdik, do'stlar. Qarada, вообще-то ko'p bular. 30 dona o'qim qoldi. 15 dona o'qim qoldi, 15 dona. Уже mana shu yerdagilarni o'ldirish kerak endi. 9 dona o'qim qoldi, 9 dona. Olaman keyin. 4 dona o'qim bor. Yo'qol, it. Voy, voy, o'qim qolmadi. Yo'qol, it. Maraz. O'sashamiz, do'stlar. Qochyapsanlar. Ular hozir bazasiga o'tib qochaymi hozir, turganlar. Pichoq olaman, mana shunday pichoq. Na, na. Vo, lekin uchta, to'rttami, uchta tanladimda, hammasini o'ldirdim, do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, do'stlar. Qanaqa video chiqarishimni yozib qoldi, do'stlar. Fikrlar o'chiq bo'lib qolyapti, chunki.